Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugun biz sizlar bilan 7-sinf jahon tarixining 3-bob 15-mavzusini o'rganib chiqamiz. 3-bob jahon xalqlari o'rta asrlarning rivojlangan davrida 11-15-asrlar tarixini o'rganamiz. 15-mavzu Yevropada o'rta asr shaharlari. Yevropada 10-11-asrlarda ishlab chiqarish yuksalgan va hunarmandchilik dehqonchilikdan alohida sohaga aylanib ajralib chiqadi. Darslikning boshida o'rgangan edik, dehqonchilikda 2 dalali almashlab ekishga o'tilgan edi. 11-15-asrlarda esa 2 dalali almashlab ekishdan 3 dalali almashlab ekishga o'tildi. Ya'ni ekinzor 3 ga bo'linib, birinchi qismiga kuzgi, ikkinchi qismiga bahorgi va 3-maydon esa shudgor holida qoldirilib yerga dam berilgan. Bu usul yerning 3dan 2 qismini band qilgan va hosilning ko'payishiga olib kelgan. Og'ir g'ildirakli plugning tarqalishi g'alla ekishdan oldin yerni 2-3 marta haydash uchun imkoniyat yaratgan. Otlarning bo'yinturug'ining kashf etilishi esa otga qo'shib plugni yer haydashini tezlashtirgan. Jahon tarixining o'rta asrlarning rivojlangan davri biz bilamizki 11-15-asrlar hisoblanadi. Birinchi davri esa 5-11-asrlar o'z ichiga oladi. Biz hozir ikkinchi qismini o'rganib chiqyapmiz. Bu 11-15-asrlar hisoblanadi. Quyidagi rasmda ko'rishimiz mumkinki, bu 3 dalali almashlab ekish hisoblanadi. Bahorgi ekin, kuzgi ekin, shudgor, kuzgi ekin, shudgor va bahorgi ekin. Quyidagi rasmda ko'rib turibsiz. 3 dalali almashlab ekish. Hunarmandlar tayyorlaydigan buyumlarning turi, soni, sifati ham oshib borgan, lekin qishloqda feodallar hukmronligi hunarmandchilikning rivojiga to'sqinlik qilgan. Natijada ular qishloqlardan o'zga yurtlarga qochib, o'z buyumlarini yasash, tayyorlash va sotish imkoniyati bo'lgan joylarga keta boshlaganlar. Endi o'rta asr shaharlari haqida gaplashib o'tamiz. Yevropada shaharlarning paydo bo'lishi. Dastlabki shaharlar Yevropaning Italiya va Fransiyaning janubidagi shaharlar hisoblanadi. Bu shaharlar Venetsiya, Genuya, Florensiya, Marsel va Tuluza shaharlari hisoblanadi va bu shaharlar 9-10-asrlardayoq yuksala boshlagan. Diqqat qilamiz. Demak, Yevropada dastlabki shaharlar Italiya va Fransiyaning janubidagi shaharlar bo'lib, bu Yevropa tarixidagi eng birinchi va eng rivojlangan shaharlar hisoblanadi 9-10-asrlarda. Bu shaharlarning rivojlanishiga asosiy sabab bu dengiz orqali savdo yo'li o'tadigan joyda joylashganligi uchun bu shaharlar nisbatan ertaroq va tezroq rivojlangan. Keyinchalik yangi shaharlar 10-11-asrlarda Fransiyaning shimolida, Niderlandiyada, Angliya va Germaniyada, 12-13-asrlarda esa Vengriya, Boltiqbo'yi, Rus yerlarida yangi shaharlar paydo bo'ladi. Shaharlar hayotiga to'xtalib o'tamiz. Shaharlar ko'pincha feodallar yerida vujudga kelgan. Biz bilamizki, feodallar yirik yer mulk egalari hisoblangan. Shuning uchun ham yirik yer mulk egalari atrofida odamlar ko'chib kelib, asosiy shaharlar feodallar yerida, feodallar qal'alari yonida odam gavjum bo'lishi natijasida paydo bo'lgan shaharlar hisoblanadi. Dastlab feodallar o'z yerlaridagi shaharlarga homiylik qilib ko'chib kelgan hunarmandlarni soliqlardan ozod etgan, aholining ko'payishi uchun. Lekin aholi ko'payib borgan sari feodallar ulardan daromad olishga intilganlar. Sekin-astalik bilan feodallar hukmdorlarga aylanib, ko'plab oddiy aholi feodallarga qarshi qo'zg'olonlar boshlanishiga sabab bo'lgan, qo'zg'olonlar bo'lib o'tgan. Feodallar zulmiga qarshi. Misol uchun, Fransiyadagi ko'plab shaharlarda 12-13-asrlarda seniorlarga, ya'ni o'zining boshliqlariga, feodallarga qarshi kurash bo'lib o'tgan. Endi keyingi shaharlarga o'tamiz. Dastlabki shaharlar feodallar qal'alari atrofida, yonida, feodallar hududlarida paydo bo'lgan edi. Keyingi turdagi shaharlar monastir va qasrlar atrofida paydo bo'ladi, ya'ni monastir va qasrlarda yashovchilarning hunarmandlariga ehtiyoji, dushman xavf solganda yashirinish imkoniyatining mavjudligi ularning atrofidagi shaharlarning shakllanishiga sabab bo'lgan. Bu monastir so'ziga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, monastirlar nima? Monastirlar bu xristianlik dini. Biz bilamizki, Yevropada asosiy keng tarqalgan din hisoblanadi. Monastirlar esa xristian dinining cherkovlari,
ibodatxonalari va xristian dini binosi hisoblanadi. O'sha monastir va qasrlar atrofida paydo bo'lgan keyingi guruh shaharlar. Bunday shaharlarga Yevropadagi Myunster, Sen-Gallen va Sen-Denu shaharlari kiradi. Bu shaharlar monastirlar qoshida Strasburg, Gamburg va Augsburg va boshqa shaharlar esa feodallar qal'alar atrofida paydo bo'lgan Paderborn, Bremen, Svebrücken va Brügger shaharlari daryo sohillari bo'ylarida paydo bo'lgan va rivojlangan. Myunster, Sen-Gallen va Sen-Denu shaharlari monastirlar qoshida, Strasburg, Gamburg, Augsburg shaharlari feodallar qal'alari atrofida, Paderborn, Bremen, Svebrücken va Brüggelar daryo sohillari bo'yida ko'priklar yonida paydo bo'lgan. Endi shaharlarning ko'rinishi. Biz bilamiz, Yevropa shaharlari qishloqlardan o'sha davrda faqatgina aholisining ko'pligi bilan farq qilgan. Shaharlar atrofi mineraliy mudofaa devori bilan o'ralgan, suv to'ldirilgan xandaqlar bilan o'rab olingan. Bu mudofaa, ya'ni himoyalanish maqsadida. Soqchilar esa minoralarda tunu kun almashib turgan. Tunda esa darvozalar yopilgan. Shaharlarda shahar kengashi binosi ham mavjud bo'lgan. U ratusha deb ataladi. Shahar kengashi binosi ratusha ham shahar ichida qurilgan. Endi shaharlarning qurilishiga keladigan bo'lsak, shaharlarda uylarning aksariyati yog'ochdan yasalgan. Ular juda zich qurilganligi uchun bir-birlariga tutashib ketgan. Ko'chalar esa juda tor, ayrimlari 2 metrdan ham oshmagan eni. Tunda ko'chalar yoritilmagan, suv quvurlari va kanalizatsiya ham bo'lmagan. Chiqindilar ham to'g'ridan-to'g'ri ko'chaga tashlangan. Shuning uchun tozalik bo'lmaganligi uchun yuqumli kasalliklar ham tarqalib, ko'plab kishilar oddiy yuqumli kasalliklardan ham bevaqt vafot etganlar. Yong'inlar ham ko'p sodir etilgan. Chunki yong'in chiqqan joyda shaharlar yog'ochdan zich qilib qurilganligi uchun ham yong'in chiqqan hudud butunlay yonib kul bo'lgan. Endi shaharlar aholisiga to'xtaladigan bo'lsak, biz albatta bu shahar aholisining asosiy qismi bu ko'chib kelgan hunarmandlar va savdogarlar hisoblanadi. Shahar aholisining tarkibi. Davom etamiz. O'rta asr Yevropa shaharlarida aholining soni 3-5 mingdan ziyod bo'lmagan. 14-15-asrlarda ham 20-30 ming kishi yashagan shaharlar eng yirik shaharlardan hisoblangan. 20-30 ming kishi yashagan shaharlar ham. Bunday shaharlarga Parij, Fransiyaning markazi, Vizantiya poytaxti Konstantinopol, Italiyadagi Milan, Florensiya, Ispaniyadagi Cordova va Sevilya shaharlari kirgan va ularda 80-100 ming aholi yashagan. Endi hunarmandchilik va sexlar. Shaharlarga eng asosiy birinchi dastlab ko'chib kelganlar bu hunarmandlar hisoblanadi va albatta hunarmandchilik yuksak taraqqiy etgan soha hisoblanadi shaharda. Hunarmandchilik rivojlanganligi uchun ma'lum kasb ustalari, ya'ni hunarmandlar o'z uyushmalari, ya'ni sexlarga birlashganlar. Sex so'ziga to'xtalib o'tamiz. Sex so'zi nemischadan olingan bo'lib, zeche so'zidan xalfaning ustalikka bag'ishlov ziyofati. Keyinchalik esa bu so'z kasb ustalari uyushmasiga nisbatan qo'llanilgan. Ustalarning umumiy yig'ilishida sex nizomi qabul qilingan. Nizom talabiga ko'ra buyumlar faqat ma'lum namuna bo'yicha yasalgan. Sexni boshqarish uchun esa oqsoqol tayinlangan. Oqsoqol esa yasaladigan buyumlarning sifati va sonini nazorat qilgan. Buyumlarning narxi ham sex oqsoqol tomonidan belgilangan. Aksariyat hollarda ustaning 1-2 ta xalfasi, bir nechta shogird o'quvchisi bo'lgan. Xalfalik, ya'ni shogirdlik muddati hunarmand kasbining murakkabligiga qarab 2-7 yil davom etgan va oxirida nodir buyum yasash va uni sex oqsoqoli sinovidan o'tkazish bilan yakunlangan. Masalan, Germaniyada xalfa sexi, ya'ni shogird ustozi uchun ziyofat uyushtirib, so'ng ustalikka ruxsat olgan. Endi sexlarning o'rni. Yevropada sexlar juda ham taraqqiy etganligi uchun ular o'zlari uchun bayramlar tashkil etgan, vafot etgan ustaning oilasini qo'llagan, shaharni qo'riqlashda, urushlar paytida ham alohida bo'linma sifatida sexlar ishtirok etgan. Sexlarning o'z gerbi, bayrog'i va ibodatxonasi va ba'zida ularning alohida qabristoni ham mavjud bo'lgan.
dastlab sexlar ishlab chiqarishning asosiy rivojlanishiga xizmat qilgan korxonalar hisoblangan bo'lsa-da, lekin 14-15 asrlardan ishlab chiqarishga to'sqinlik qila boshlaydi sexlar. Qanday qilib to'sqinlik qilgan? Bu 14-15 asrlargacha sexlar va hunarmandlar asosiy yasagan buyumlari qo'l mehnati orqali yasalgan yirik sexlar bo'lgan bo'lsa, 14-15 asrda yirik sexlar o'rnini kattaroq sexlar ishlab chiqarish va rivojlanish, sanoat ishlab chiqarishi, rivojlanishi kerak bo'lgan paytda sexlar hali ham ularga to'sqinlik qila boshlagan. Ustalarning ko'payishi bu albatta raqobatni ham kuchaytirgan. Hunarmand va savdogarlar orasidan badavlat sex boshliqlari ajralib chiqa boshlagan va sexlar o'rtasida ham tabaqalanish ro'y beradi. Misol uchun zargarlik, movutchilik va boshqa boy sexlar vujudga keladi. Bu jarayonlar Florensiya, London, Bristol, Parij va Bazel shaharlarida boshlanadi. Sexlarning tabaqalanishi hunarmandlar xalfalarning o'sib ustalikka o'tishiga to'sqinlik qila boshlaydi. Ya'ni shogirdlarining ustadan o'zib, undan alohida bo'lib, usta bo'lib ajralib chiqib ketishini xohlamagan. Natijada 10-12 yillab ustachilikka o'ta olmagan xalfalar tabaqasi paydo bo'ladi. Bu hol xalfalarning birodarlik jamiyatlarini tuzib, o'z haq-huquqlarini talab qilishi va 14-16 soat davom etadigan ish vaqtini qisqartirib, mehnat sharoitini yaxshilash uchun kurashni kuchaytirgan. Manbalarda yozilishicha, 14-15 asrlarda Florensiya, Perugia, Siena va Kyoln shaharlarida shahar kambag'allari qo'zg'olonlari ham bo'lib o'tgan. Mavzumiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Mavzuni diqqat bilan o'rganib chiqib, testlarni bajarishda qiynalmasligingizni so'rab qolaman. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr.